Identitet bu men kimman degan savolga ichki javob. Oddiyroq aytganda, identitet bu sen o'zingni kim deb bilishing. Misollar bilan, men traderman, bu trader identiteti. Men doim pul yo'qotaman, bu yo'qotuvchi identitet. Men omadliman, bu omadli identitet. Pul menga oson keladi, bu farovonlik identiteti. Muhim nostik nuqta pul, natija, omad harakatdan emas, identitetdan oqib chiqadi. Sen nima qilsang ham, agar ichingda men yo'qotaman identiteti bo'lsa, bozor shuni tasdiqlaydi. Agar men sovuqqon va aniq qaror qilaman identiteti bo'lsa, natija shunga moslashadi. Tradingda identitet qanday ishlaydi? Agar ong ostida qaytarib olishim kerak, bu oxirgi imkon. Yo'qotish men uchun og'riq. Bo'lsa bu qurbon identiteti. Bozor esa qurbonni doim topadi. Gnostik formulasi identitet fikr, hissiyot, qaror, natija. Natijani o'zgartirish uchun strategiyani emas, indikatorni emas, identitetni o'zgartiriladi.